Do'stlar, efirda bizning futbol dasturining navbatdagi soni. Bugun dasturimizni to'liqligicha O'zbekiston Olimpiya terma jamoasiga bag'ishlaymiz. Terma jamoamiz Parij 2024 Olimpiya o'yinlariga tayyorgarlikni davom ettirmoqda va dasturimizda O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi bosh murabbiyi Temur aka Kapadze ishtirok etadi. Temur aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Aniqrog'i biz terma jamoa bazasiga yetib keldik. Tayyorgarlik jarayonini tasvirga tushirish, kuzatib borish uchun. Temur aka, birinchi bo'lish mas'uliyati juda yuqori. Aynan birinchi bo'lishdan boshlamoqchiman. O'zbek murabbiylari ichida birinchi bo'lib Olimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritdingiz. Buning quvonchi qanday bo'ldi va endi ishtirok etish mas'uliyati bor. Mana shu haqida fikrlaringizni bilmoqchi edim. Albatta, buning uchun ko'p mehnat qildik. Albatta, uzun yo'l o'tdik. Chiqish uchun Xudoga shukr chiqdik. Va albatta siz aytganingizdek quvonchini ham, xursandchilikni ham deyarli vaqtdan bo'lmadi. Xursandchilikka, chunki oldimizda Olimpiada turibdi. Orasi bilasizlar unaqa uzoq bas edi. Agar Olimpiada bir yarim yil yoki bir yil keyin bo'lganda, balkim qanaqadir o'sha xursandchilik yoki shu narsani o'zimizdan o'tkazsak bo'lardi, lekin ko'rganingizdek unaqa bo'lmadi. To'g'ri, xursand bo'ldik, hamma narsani tushunyapmiz, lekin vaqtimiz yo'q, bilib turibmiz, oldimizda Olimpiada turibdi va unga biz yaxshi tayyorgarlik ko'rishimiz kerak va aytdan ham albatta xalqimiz bizdan faqat g'alaba kutadi va biz ham o'zimiz uchun bu narsani tushunib turibmiz, что aylangani yoki просто ko'rib kelgani emas, harakat qilamiz. Har bir sportchimiz kabi biz ham yurtimizga общий kopilka uchun qanaqadir medal olish uchun. Shuning uchun oldimizga birinchi o'rin oltin medal vazifasini qo'yamiz va shu yo'lda harakat qilamiz. Temur aka, terma jamoa bosh murabbiy sifatida o'sha yo'llanmani qo'lga kiritgandan keyin futbol ommasi ko'proq siz orqali Olimpiya terma jamoasiga o'sha tabrik yoki o'z fikrlarini bildirgan. O'zi umuman olganda albatta o'zlaring bilasizlar, hurmatli prezidentimiz boshligida o'zlari shaxsan tabrikladi, xursand bo'ldi, butun rahbariyat, xalqimiz hamma xursand bo'ldi, chunki bu necha yillardan anchadan beri kutilayotgan narsa edi. Necha marta harakat qilindi, chiqilmadi. Buni o'ziga yarasha albatta xursandchiligi bor va tabriklar ham shunga yarasha bu tarixiy g'alaba edi. Albatta bu tarixda qoladi. Bundan keyin inshaalloh muntazam chiqish bo'ladi Olimpiadaga. Har taraflama albatta jurnalistlar tarafdan yoki xalqimiz ko'pi, bolельщиклар, muxlislarimiz har doim qattiq ko'rmasa bu narsani xursandchilik bilan qarab, chunki har bir muxlisimiz, har bir vatandoshimiz menimcha bu o'yinlarni ko'rib tarix g'alabaga birgalikda, men o'zi har doim aytganman, menimcha biz hammamiz birgalikda erishdik, chunki o'sha prezidentimizdan tortib rahbariyatdan ular bizni qo'llab-quvvatlagani, bizga yaratib berayotgan sharoitlari qolaversa, muxlislarimiz har doim biz bilan edi, ularda duolari, ularda qo'llab-quvvatlashlari biz uchun bizga katta motivatsiya berdi, katta kuch berdi har bir o'yinda. O'ylaymanki, bundan davomli bo'ladi va birgalikda keyingi g'alabalarga ham erishamiz inshaalloh. Endi bevosita Olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik haqida to'xtalsak, Olimpik loyihasi va umuman Olimpiya terma jamoasining tayyorgarligida siz 40-50 bir hisoblab chiqqanimizda hattoki 60 dan ziyod o'yinchini umumiy ko'rikdan o'tkazgansiz va asosiy tarkibga juda yaqin o'yinchilar ko'p. Hozirgi holatda O'zbekiston Superligasida ham jamoalar yosh futbolchilarga imkoniyat beryapti. O'z jamoalarida aynan Superligada ham muntazam o'ynayotgan, aynan sizning terma jamoangiz yoshidagi futbolchilar ko'p. Raqobat kuchli bo'ldi. Saralash jarayoni, tarkibni shakllantirish jarayoni qanday kechdi? Endi albatta Olimpik loyihasi hammamiz bilamiz. Menimcha o'shanda o'sha Olimpiadaga chiqilmagandan keyin rahbariyat nima qilishimiz kerak, hozirdan keyingi Olimpiadaga tayyorgarlik ko'raylik, tizimli bo'lsin, bitta jamoani tuzaylik, o'sha yerda hammani bitta jamoaga yig'ib tayyorlaylik degan fikrlar bildirishdi. Va men murabbiy sifatida menga aytishganda, men murabbiy sifatida albatta yaxshi bo'ladi agar bitta jamoada o'sha yoshlarni tayyorlasam, ularni yana ham kuchli qilish ehtimolim bor. Lekin men o'sha paytda bilasizlar 3,5 yil oldin birinchidan ko'p jamoalarda yoshlarga unaqa e'tibor yo'q edi.
va dubldan основаga o'sha asosiy tarkibga o'tish stupenkadan o'tish qiyin edi. Albatta iqtidorlilar, talantlilar o'sha paytda tezroq pishganlar albatta o'tishdi. Lekin umuman olganda masshtab baribir qolaveradi. Bilasizlar, undan oldin men o'sha yoshlar murabbiy edim va deyarli o'sha yoshdagi toifadagi futbolchilarni hammasini ozmi ko'pmi tanirdim. Ko'pi baribir yig'inlarda ishtirok qilgan va ularda imkoniyatlarini bilardim. Lekin o'sha kuzatuv davomida baribir gaplashamiz. Dubllarda sharoit yaxshi emas, asosiy tarkib bilan tushmayapti. Lekin yoshi уже dubl darajasini o'tgan, lekin asosiy jamoaga o'tish yoki hozir nima bo'ladi degan ko'p savollar tug'ilaveradi va bu olimpik loyihasi juda yordam bo'ldi o'sha bolalarga. Men sразу o'zimni fikrimni aytdim. Men agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, men o'sha kutamiz dedim fevralda o'rtalarigacha, chunki hamma jamoalar yig'inda bo'ladi. Shu yoshlarni ham kimnidir olib ketadi, yig'inda u qaraydi, agar munosib bo'lsa o'ziga qoldiradi yoki dim o'sha fevralda o'rtalariga kutamiz va mabodo dim o'sha не то что asosiy tarkib futbolchisi o'sha 23 talik tarkibga kirmasa, o'sha bolalarni bu yoqqa chaqiramiz dedim. Deyarli spiskimiz bor edi, albatta kuzatayotgandik. Paxtakordan bo'lsin, Bunyodkordan bo'lsin, Nasafdan bo'lsin yoki qolgan jamoalardan va o'sha fevralda o'rtalarida o'sha murabbiylar bilan kelishgan holda albatta jamoalari bilan biz o'zimizga olsak bo'ladimi, mana shu tayyorlasak bo'ladimi, kimnidir arendaga, kimnidir jamoasi qolgan joylari bor edi. O'sha yigitlarni jalb qildik. Albatta o'sha paytda ko'p bu proyekt kerak yo'q, bunaqa proyektlar bo'lgan, anaqasini mevasini bermagan, o'xshamagan deganni men to'xtanglar dedim. Bu o'z yo'lida dedim. Bu birinchidan bu proyekt dedim. Bu bolalarni tayyorlash uchun ertaga ba'zi olimpiadaga yo'llanma olish, o'sha Osiyo chempionati 3 yildan keyin 3 yilning ichida hali sizlar aytolmaysizlar bu kuchli bo'ladimi yoki bu ish jarayoniga bog'liq narsa va albatta bolalarga ham o'ziga ham bog'liq narsa. Dim birinchidan hammasi balkim terma jamoaga tushmasligi mumkin, lekin bolalarga birinchidan imkoniyat futbolga bular hozir kelmagan. Bular 7, 8, 10 yoshdan beri futbolchi bo'laman deb harakat qilayotgan joyda o'sha 12-15 yil futbolga bergan mehrini hozir jamoasi qolib ketishi mumkin yoki umuman yo'qolib qolishi mumkin. Bu imkoniyat ularga dash futbolda qolish uchun. Sborniga albatta eng munosiblar tushadi. O'sha bosh jamoalarda ham o'ynayotgan yig'ilganda o'zi olimpikdan ham o'zi shunaqa ham bo'ldi. Olimpikdan ham bir 10-11 kishi har doim qo'shiladi va qolgan jamoalarimizdan ham yoki legionerlar bor. Bitta jalb qilib, bitta kuchli jamoa bo'lib, lekin yig'ilganimizda har doim savol bo'lardi. Har bir murabbiydan boshqa 11 ta, 12 ta, 13 ta eng munosiblari bor. Qolgani endi farqi bor edi kuch tarafdan, lekin bizda unaqa bo'lmadi. Chunki biz buni tushunib harakat qildik, bolalarni o'stirdim. Qancha yigitlarim ko'p bo'lsa, bir-biriga munosib. Chunki futbol ertaga travma bo'lishi mumkin yoki kartochkalar bo'lishi mumkin, har xil vaziyatga yoki jamoasida o'ynamashi mumkin, tonusda bo'lmashi mumkin, lekin vazifa o'zgarmaydi-ku, vazifa baribir turibdi. Olimpiadaga yo'llanma qo'lga kiritish kerak. Va men murabbiy sifatida bu tarafdan qiynalmayman. Bu bo'lmasa, keyingisi bor, uni o'rnini bosadigan va shunaqa ham bo'ldi. Oxirgi Osiyo chempionatidan qarasalar ham bir-biriga munosib ikkita tarkib bilan bordik va har biriga imkoniyat ham berdim va birgalikda bu natijaga erishdik. O'shaning uchun o'zi o'sha niyat bilan boshlagan narsamiz oxirida rejamiz oxirida bu bizga yordam bo'ldi. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasining Parij 2024 da ishtirok etadigan tarkibi ma'lum bo'ldi. Darvozabonlar: Abduvohid Ne'matov, Nasaf; Vladimir Nazarov, Paxtakor; Hamidullo Abdunabiyev, Olimpik; himoyachilar: Abduqodir Husanov, Lens, Fransiya; Asadbek Rahimjonov, Olimpik; Saidazamat Mirsaidov, Olimpik; Husniddin Aliqulov, Rizespor, Turkiya; Muhammad Qodir Hamraliyev, Paxtakor; Zafarmurod Abdurahmatov, Nasaf; Ibrohim Halil Yo'ldoshev, Qayrat, Qozog'iston; yarim himoyachilar: Abdurauf Buriyev, Paxtakor; Diyor Xolmatov, Paxtakor; Behruz Asqarov, Paxtakor; Jasur Jaloliddinov, Neftchi; Ibrohim Ibragimov, Paxtakor; Umar Ali Rahmonaliyev, Rubin, Rossiya; hujumchilar: Ruslanbek Jiyanov, Navbahor; Alisher Odilov, Olimpik; Oston O'runov, Persepolis, Eron;
Abbosbek Fayzullayev, CSKA Rossiya, Husayn Norchayev, Neftchi, Eldor Shomurodov, Roma, Italiya. Olimpiyadaga tarkibni shakllantirish qiyin bo'ldi. Chunki oldingi Osiyo chempionatiga o'sha 23-25 nafar futbolchini ro'yxatini shakllantirish kerak bo'lsa, bu gal siz 18 nafar yakuniy tarkibni tanlashingiz va ularning 3 nafari katta bo'lishi kerak. Ya'ni o'zingizni qo'lingizda shug'ullangan 15 nafar futbolchini yakuniy tarkibga kiritish, aytganingizdek ikkita haqiqatdan teng kuchli, taxminan 23-25 nafar Olimpiya terma jamoasi talablariga mos keladigan futbolchi bor. Ularni yanada saralash kerak. Bu qanchalik qiyin bo'ldi? Endi albatta biz o'zi qiyin bunaqa formatda biz birinchi marta duch keldik. Albatta, birinchi marta, chunki biz Olimpiadaga birinchi marta chiqyapmiz-da. Undan oldin endi Afrikaniki yoki FIFAning anaqa reglamenti unaqa narsa yo'q. 23 talik bo'ladi. Olimpiadada shunaqa aniq joyi bor ekan, reglamenti bor ekan, 18 ta futbolchi va zaxira bor. Albatta, u 18 ta deganimiz ichida agar darvozabonlarni nazarga olmasak, chunki darvozabon deyarli aniq kim bo'lishi ehtimoli bor. Albatta 3 ta 4 ta darvozabonimiz bor, kimdan tanlasak bo'ladi. Lekin 16 ta futbolchini tanlash albatta bizga qiyinchilik tug'dirdi, chunki uni ham olgisi keladi, bu futbolchini ham olgisi keladi. Bosh qotdi murabbiy shtabi bilan o'tirib kim olsak oxirgacha 3-da agar spiskani bergan bo'lsam, o'sha kuni даже 2-3 ta pozitsiyada yo'q buni olaymi yoki buni 18 taliga qo'shaymikan degan savollar bilan murabbiylar bilan ancha muzokaralar, gaplashib o'tirdik. Bu futbol qaradik, kimda ko'proq foydaliroq bo'ladi, kimda pluslari ko'proq, kimdadir minuslari, shularni hammasini kelishgan holda albatta tarkib tuzdik. O'ylaymanki, munosib har bir futbolchi, o'sha tushmaganlar ham munosib. Men ularga ham SMS orqali yozdim, xafa bo'lmanglar dedim. Sizlar har birlaring munosibsizlar. Afsuski 18 talik tarkibda tanlashimiz kerak va ularda orasida albatta yoshi katta 3 ta qo'shganimizdan keyin yana ham bu narsa qisqardi. O'ylaymanki to'g'ri tushunishadi. Bu namani jamoam yo kimnikidir yoki ular. Bu terma jamoa, vatan jamoasi va oldimizda vazifa turibdi va vazifa bajarish uchun eng kuchlilar, eng munosiblari borish kerak. Yosh kattalari keladigan bo'lsa, albatta ularsiz unaqa fikrlar ham bo'ldi. Balkim yosh kattalarsiz boraylik degan. Chunki Osiyo o'yinlarida yosh katta futbolchini olib bormadingiz, imkoniyat bor edi. Osiyo o'yinlarida, chunki biz Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rayotgandik-da, hatto boshi aniq edi, bizda vazifa boshi edi. Hozir endi vazifani bajardik, Olimpiadaga chiqdik va 3 ta yosh kattalardan foydalansak bo'ladi va albatta bu tarafdan ham albatta maslahat oldik murabbiy shtabi bilan ham, rahbariyat bilan ham. Bitta xulosaga keldik albatta. Chunki birinchidan yoshi katta futbolchilarimiz ham, ularga ham hammasiga rahmat aytaman, har bir terma jamoa, milliy terma jamoa a'zosiga, chunki intervyularda ham sizlar endi ko'p savol berdilaring ularga, o'yinchilarga. Har biri birinchidan Olimpiadada xohishi borligini va vatan uchun har doim tayyorligini aytgani uchun men uchun juda xursand tarafi. Shuning uchun bular ham o'zi xohishi bilan bildirgani uchun biz albatta ulardan imkoniyatidan foydalanishga rozilik ko'rsatdik va foydalanamiz. Chunki albatta Shomurodov bo'lsin, O'runov bo'lsin yoki Aliqulov bo'lsin, ular darajasi baribir ozgina balandroq, chunki birinchidan tajribasi ham yuqori va o'ynayotgan futboli ham, mahorati ham, texnik tarafi ham ancha kuchli. Biznikilar yosh, ularda uroviniga chiqish imkoniyati bor har doim. Shu boshqa anaqasi yo'q, o'ylaymanki, chunki vazifa turibdi oldimizda. O'zimiz men ham bolalar bilan gaplashganda bolalardim. Biz o'zi Osiyo chempionatiga borayotganimizda hatto ham men o'zi boshidan aytganman. Barcha yo'llanma uchun siz chempionlik uchun. Biz endi o'shda ham aytdim, bolalardim. Biz yo'llanmani emas, biz Olimpiadadan nasib bo'lsa medal olish uchun o'ylashimiz kerak va shunga intilishimiz kerak, shunga harakat qilishimiz kerak. Shunaqa niyatda, shunaqa maqsadda yo'lga chiqqanmiz. Har bir futbolchim biladi bu narsani, har doim aytganman.
va inshaalloh bu nasib qiladi, chunki o'ylaymanki hozir yosh kattalar bilan ana shu yig'indamiz. Ularda nima deydi, harakatlari yoki jamoaga kirib ketishi, professionalizm va menimcha o'rnak bo'lsa kerak har bir yoshlarimiz uchun, chunki mashg'ulotda bo'lsin yoki hayotda bo'lsin, mana shu ovqatlanish yoki восстановление yoki trenirovочный protsessda o'zlarini tutishlari ko'rinib turibdi. Yigitlar birinchidan jiddiy qarashyapti o'z ishiga va ular shu yonidagi yoshlarga qanaqadir birinchidan motivatsiya va o'rnak sifatida ko'rsata olishyapti. Bu menimcha juda zo'r narsa. Men ham boshida baribir har bir murabbiy o'ylaydi-ku, qanaqa bo'lar ekan hozir yoshi kattalar kelsa, o'sha tizim yoshlar buzilib bilan endi g'alati o'zini tutishi mumkin yoki men bunaqaman degan narsa yo'q. Eldor ham, Oston ham birga ishlayapti. Birga ishlayapti va o'zini qanaqadir kibrga yoki men o'zi eldorman degan narsa yo'q. Oddiy har harakati ham, muomalasi ham, bolalar bilan ham naborot kerak joyda davay deyotgan joylari bor. Bu aytyapman, naborot taklif qilgandan keyin kelib qo'shildik. Birga hozir mashg'ulotlar olib boryapmiz. Albatta bu men uchun sharaf, o'sha Olimpiya terma jamoasi safida Olimpiadada qatnashish. Keyin albatta bitta savol Roma turganda, Roma ruxsat beradimi yo'qmi degan. Lekin o'sha agentlar bilan gaplashib o'qigandan keyin federatsiya ham chiqqan. Ular Roma ham tushunib, Xudoga shukr qo'yib yubordi. Hech qanaqa muammo qilmadi. Ular aytishgan, tushunamiz qanaqa muhimligini. O'zbekiston uchun Olimpiadada qatnashish men uchun ham juda ham katta sharaf. Olimpiya terma jamoasi ko'proq yosh futbolchilar, ko'pchiligi bilan endi tanishdik. O'sha tomonlama hozir lekin bilinib turibdi, ajoyib jamoa yig'ilgan, barcha bolalar bir-birini hurmat qilib, yaxshi qabul qilishib, hammasi joyida, mashg'ulotlarda ham birga yaxshi kayfiyatda o'tkazyapmiz. Lekin eng muhimi terma jamoa sharafi, O'zbekiston nomi deb o'ylayman. Buni hamma Olimpiya terma jamoasida ham, O'zbekiston terma jamoasida ham bu narsa bir xil qaraladi. O'shaning uchun katta farq yo'q. Olimpiadadagi raqiblar jiddiy raqiblar. Endi birinchi navbatda bor kuchimiz bilan harakat qilamiz guruhdan chiqishga. Guruhdan chiqib olganimizdan keyin u yoq osonroq bo'ladi deb o'ylayman. Ispaniyani hamma yaxshi biladi, qanaqa terma jamoaligini, kuchli terma jamoalardan, dunyodagi eng kuchli terma jamoalardan bittasi. Misrga qarshi o'yinini ko'rganman, adashmasam O'zbekistonda o'rtoqlik o'yinini o'tkazgan. Endi tarkibi qanchalik o'zgaradi bilmadim, lekin ular ham yaxshi terma jamoaga ega. Dominikani haqida uncha tasavvurga ega emasman, lekin biz uchun eng muhimi kimga qarshi maydonga chiqishdan qat'iy nazar o'sha g'alaba uchun chiqish emas. Uch nafar yoshi katta futbolchini tanlasam, ularning universalligiga e'tibor qarataman deb aytib o'tgandingiz. Husniddin Aliqulov, keling, uchalasiga ham bir-bir to'xtalaylik. Husniddin Aliqulov qaysi chiziqlarda foydalanishingiz mumkin? Endi yosh kattalarda buni nazarda tutmaganman. O'zi aslida umumiy futbolchilarni nazarda tutganman, chunki har bir pozitsiyaga shunaqa o'yinchilar olishim kerak edi, chunki har bir pozitsiyaga ikkitadan ola olmayapman-da. Dili 10 qanot himoyachimiz ikkita bo'lsa, chap qanot himoyachimiz bitta, lekin 10 qanotdagi himoyachimiz chapda ham o'ynash ehtimoli bor, u yaxshi dedim.
xuddi shunaqa himoyachida ham himoyachimiz sentralniy защитник deylik. Markaziy himoyachimiz agar markazda o'ynasa, yana qayerda o'ynaladi? 10 qanotda ham o'ynalishi mumkin yoki tayanch yarim himoyada ham o'ynashi mumkin. Shunaqa detallarga ham albatta ahamiyat berdik, qaradik. Xuddi shunaqa Eldor hujumda ham o'ynashi mumkin, striker bo'lib yoki qanotlarda ham o'ynashi mumkin. Oston ham xuddi shunaqa. O'shaning uchun bitta manevr uchun imkoniyatlarimiz yetarli deb o'ylayman. Endi optimalniy o'sha 11-da Fransiyaga uchib ketamiz, hamma o'sha o'shga qo'shiladi. Hatto o'sha deyarli o'sha taktik tarafdan qanaqa reja tuzamiz, birinchi o'yinga qanaqa sostav bilan chiqamiz, kim zaxiradan kuchaytiradi, shuni o'sha hamma yig'ilgandan keyin o'sha albatta mashg'ulot davomida qarab chiqamiz. Har doim katta musobaqalarga yaxshi tayyorgarlik olib borganmiz. Ham taktik tarafda, ham jismoniy, umuman har taraflama. Hozir ham Olimpiadaga yaxshi tayyorgarlik olib borganmiz. Ko'proq jismoniy tayyorgarligimizni kuchaytirib. Timur aka kuchli murabbiy deb ayta olaman. Birinchi o'rinda har bir futbolchi bilan o'ziga yarasha yondashuvlari bor. Har bir futbolchiga uni tilini topishga harakat qiladilar. O'ylashimcha Timur aka ko'proq ishga ahamiyat beradilar. O'yinimizga, taktikamizga, raqib jamoa to'g'risida bu jarayonda o'sishga erishadi. Ham futbolchilar ham murabbiylar ham qancha ko'p ish mobaynida bo'lsa, o'ylaymanki bu o'sish bo'ladi bunda. O'shaning uchun ham biz o'ylayman, mana shu 3-4 yil ichida jamoa bo'lib juda ham katta o'sishga erishdik deb o'ylayman. Har taraflama. Bunda albatta birinchi o'rinda murabbiyimizning hissalari juda ham katta. Xudo xohlasa bor mahoratimizni ko'rsatib, Olimpiadada baribir bu terma jamoamiz oxirgi nuqtasi bo'ladi. O'shani chiroyli yakun yasashga harakat qilamiz. Yig'inlar o'tkazganimizda Afrika jamoalari bilan, Yevropa, Ispaniya bilan ham o'ynaganmiz, Misr bilan ham o'ynagan, yaqinda Marokashga borib yig'in o'tganimizda Afrika jamoalari bilan ko'p o'ynagandik. Marokash, Côte d'Ivoire. O'shanda tushuncha bor edi bizda Yevropa, Afrika davlatlari qanaqa futbol ko'rsatadi, o'yin stili qanaqa. Bizda miyamizda tushunib turibmiz, qanaqa jamoalarga, qanaqa futbolga qarshi o'ynashimizni. O'ylaymanki, bu bizga qanaqadir ustunlik beradi baribir. Ularni bilib turganimiz. Hamma tushunib turibdi, u yoqda oson o'yin bo'lmasligini, lekin bizda ortiqcha bosim yo'q deb o'ylayman, chunki biz uzoq kutilgan Olimpiadaga chiqa oldik. Shu bosim yo'qligi uchun ham biz yaxshi o'yin ko'rsatamiz deb o'ylayman. Men o'ylashimcha jahon chempionatidan ham qanaqadir bu boshqacharoq his tuyg'uda, chunki bu bir marta bo'ladi bu imkoniyat. Keyinchalik yoshingiz o'tib ketadi, bu imkoniyat qo'ldan chiqadi. Xuddi lotereyaga o'xshagan narsa. Yana biz tarixda bu narsaga erishmagandik. Birinchisi. O'shaning uchun ham boshqacha his tuyg'ular umuman tushuntirib berib bo'lmaydigan darajada, chunki ham birinchi bo'lib chiqdik biz. Yana shu Olimpiadada qatnashish huquqiga egamiz. Ko'p boshqa sportchilar bilan gaplashib qolganimizda bizni ko'p tabriklashdi. Muntazam ravishda qatnashib keladigan sportchilar Olimpiadada ular aytishdiki, sizlar baribir his qilmayapsizlar Olimpiada nimaligini. U juda ham boshqacha musobaqa deb aytganda, qanaqadir biz ham borib medal olib, vatanimiz medal qo'shishi niyat paydo bo'ldi o'shanda ham. O'shaning uchun ham o'ylayman, Olimpiadada yuqori maqsadlarni qo'yib boramiz. Vatanimizga yorug' yuz bilan qaytish uchun harakat qilamiz. Uchta katta o'yinchini qo'shilishi bizga faqat foydaga ishlaydi. Yanada kuchayamiz deb o'ylayman, chunki yaxshi darajadagi futbolchilarni kelib qo'shildi deb o'ylayman. Eldor aka, Oston aka, Husniddin Aliqulov bizani kuchaytirishadiki, hech qanaqa zararlar tegmaydi deb o'ylayman. Olimpiya terma jamoasida U23 terma jamoasi Sardor Jasur Jaloliddinov edi. O'zbekiston milliy terma jamoasida Eldor Shomurodov Sardor. Hozir Shomurodov
Olimpiya terma jamoasiga kelib qo'shildi. Sardorlik borasida tanlov qanday bo'ldi? Hali bu narsani o'ylamadik. Albatta buni o'ylab ko'ramiz, gaplashamiz. Albatta hech muammo ko'rinmaydi deb o'ylayman. Eldor bo'lsa, Eldor bo'ladi. Albatta muammoni ko'rmayapman. Bu sardorlik degani hech qanaqa anaqasi emas. Men sardor degan hech kim menimcha intilmaydi yoki harakat qilmaydi. Eng asosiy maydonda bitta jamoa bo'lib harakat qilishi. Sardorlik albatta unga qanaqadir yana ko'proq yuklama bo'lishi mumkin, mas'uliyat bo'lishi mumkin, lekin maydonda undan agar ko'prog'iga qodir bo'lsa, har bir futbolchidan bu talab turadi. Shuning uchun bu oddiy mashdagi повязка, lekin maydonda bitta jamoa bo'lib hammani o'zini vazifasi bor, maydonda uni bajarish kerak. Olimpiya bu ishtirok etish har bitta sportchini orzusi deb bilaman. Shu biza zborniy yig'ilgandan beri 4 yil, 5 yil bo'ldi. Shu birinchi kundan o'sha yig'ilishda o'tganlar murabbiyimiz faqat maqsadimiz Olimpiyadada chempion bo'lish deb qo'yilgan maqsad. Shunga yarasha orzu qildik, maqsad qildik va mana Xudo xolasa erishdik, Olimpiyadaga chiqdik. Tayyorgarliklar yaxshi ketyapti. Hozir asosiy anaqani fizический подготовкаga qaratilyapti. Kattalarga keladigan bo'lsa, yaxshi chiqishib ketdik. Aka-ukadek bo'lib yuribmiz. Shu Eldor akalar, Oston aka bizga katta motivatsiya ular. Ularga qarab biz ham intilamiz, harakat qilamiz, Xudo xolasa. Olimpiyadaga har bitta chiqqan jamoa juda kuchli jamoa, bekordan bekor chiqmagan. Hozirgi futbolda oson jamoa yo'q. Har bittasiga maksimalniy tayyorgarlik ko'rib, bor kuchimiz bilan yaxshi natijalar ko'rsatishga harakat qilamiz. Oson bo'lmaydi. Endi hamma narsa qiyinchilik va o'sha oxiri rohat bo'ladi qiyinchilikni. Shunga yarasha harakat qilamiz. Jaloliddin Masharipov matbuot anjumanida, alohida intervyularda menga taklif bo'ldi, xat jo'natildi, men tayyorman dedi. Jamoasida muammo yo'q edi. Jaloliddin Masharipov Olimpiya terma jamoasiga chaqirilmadi, kiritmadingiz. Endi nafaqat Jalolga, balkim boshqa hatto bir 12 ta futbolchiga jo'natilgan o'sha milliy terma jamoa asosiy futbolchilariga. Chunki oldindan yubordik, shtop bilaylik. Ertaga kimnidir chaqiradigan bo'lsak, qanaqa muammoga duch kelamiz, jamoasi nima deyishi mumkin. O'shaning uchun hammasiga o'sha o'zimizni legionerlarga ham yosh to'g'ri keladigan va yosh kattalarga hammasiga birday, chunki albatta viza masalasi ham bor, hammasiga qilindi, o'sha akkreditatsiya masalasi, hammasini o'sha rasmiy spiskga kirgizdik. O'shaning uchun u ham bizning spiskimizda bor edi, u ham ehtimol bor edi, lekin biz o'sha murabbiy shtabi bilan bularga to'xtaldik. O'shaning uchun albatta muammo yo'q. Albatta Jalolni mahoratini ham, kuchini yaxshi bilamiz, nimaga qodirligini. O'zlaring bilyapsizlar, birinchidan 18 talik, ikkinchidan har xil pozitsiyaga o'yinchilarimiz kerak edi. Temur aka, baribir qolib ketayotganlar ko'p. O'zingizni yosh toifangizda qaysi futbolchini xohlagandingiz? Potensiali bor, o'sha yig'inlarga jalb qilib, lekin hozir tortmaydi yoki jarohati bor, qolib ketayotganidan afsusdasiz. Albatta birinchidan Alibek Davronni bilasizlar, jarohati bor. U menimcha o'sha Mali bilan o'yinda o'sha oxirida ozgina jarohat oldi. Hozir o'sha bizni ozgina o'ylantirib qo'ydi, chunki bu bizni asosiy himoyachilarimizdan biri edi. Jamoa bilan birinchi kundan edi. Bu futbol, o'shaning uchun hozir ham yig'inga keldi, lekin olib ketish rejamiz bor edi o'zi. Hozir yig'inda qarayapmiz, jarohati jiddiyroq, o'shaning uchun hozir qaraymiz.
albatta uni o'rni o'ziga yarasha edi. Shu qolgani albatta Hojimat Erkinov bor. U ham bitta o'sha tarkibimiz kuchli futbolchilarimizdan bittasi. Afsus ko'rganingizdek hammani olib ketish imkoniyati yo'q. O'shaning uchun hozir ko'p gapirishni xohlamayman. Hozir bori bilan o'sha hozirgi optimal tarkib bilan ular bilan harakat qilamiz. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasining Parij 2024 guruh bosqich taqvimi. Birinchi tur 24-iyul Parij, Ispaniya O'zbekiston. Ikkinchi tur 27-iyul Nant shahri, O'zbekiston Misr. Uchinchi tur 30-iyul Parij, Dominikan Respublikasi, O'zbekiston. Barcha uchrashuvlarni siz Sport telekanalida tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. O'zbekiston terma jamoasining guruhi shakllangan. Misr, Ispaniya terma jamoasi va Dominikan Respublikasi. Ispaniyaga qarshi o'yin bilan boshlaymiz. Kuchli raqibga qarshi bu yosh toifasida ham umuman futbolda Ispaniya top darajadagi terma jamoa. Yevroda ham ko'ryapmiz. Ispaniyani menimcha hammamiz bilamiz. Yevropaning kuchli jamoalari, nafaqat milliy terma jamoasi, har bir yoshdagi, chunki har doim iqtidorli futbolchilari bor. Maktabi kuchli. Ispaniyaning futboli o'zi yaxshi darajada. Shuning uchun biz uchun ham qiziq bo'ladi. Bilib turibmiz, raqib seryozni, chunki Yevropada ham o'sha saralashda 2-o'rin olgan. Yevropada kuchli jamoalardan bittasi. O'zi Olimpiadada menimcha kuchsiz raqibi yo'q. Yevropaning kuchli jamoalari, Afrikaning kuchli jamoalari, o'sha Latin Amerika deymiz, Osiyoni biz endi ketyapmiz. Osiyo jamoalari ham yomon emas Olimpiyada. Yomon emas. O'shaning uchun hatto oson raqibi yo'q. Hammasi munosib deb o'ylayman. Albatta Ispaniya endi alohida desa bo'ladi, chunki uni kuchini yaxshi bilamiz. O'shanga yarasha tayyorgarlik ko'ramiz. Biz uchun ham batta cho'chiydigan narsa yo'q. Yo'q qo'rqadigan. Biz agar oldimizga yuqori maqsad qo'yayotgan bo'lsak, kim bo'lishidan qat'iy nazar maydonda xalq bo'ladi. O'ylaymanki, biz yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz va Ispaniyadan ham o'tsa bo'ladi. Guruhdagi o'sha Egipt ham, Dominikan ham menimcha ular ham munosib raqiblar, lekin hech qaysi birisidan cho'chish yoki qo'rqadigan joyimiz yo'q. Albatta hurmat qilamiz, chunki ular ham tayyorgarlik ko'radi. Maydonga chiqamiz va maydonda kurashamiz. Misr bilan ham o'ynadik va albatta Misr ham o'ziga yarasha kuchli jamoa. Chunki ular ham Afrikani kuchli jamoalaridan o'sha bittasida, yosh toifasida ham yoki milliy terma jamoasi ham, ular ham Afrikani kuchli jamoalaridan bittasi. Men aytyapman, bizni birinchidan Olimpiadada ishtirok qilayotganimiz xursandchilik, ikkinchidan havosini olish, o'zi Olimpiada nimaligini birinchi marta sezish, u ham o'ziga yarasha qanaqadir bizga zavq beryapti, hayajon beryapti, chunki birinchi marta hatto dunyoning eng kuchli sportchilari yig'iladi. Futbol bo'ladimi, boshqa turi bo'ladimi, bizni ham boshqa turlarda eng kuchli sportchilar boradi. Albatta o'sha shaharchada yashaymiz. Aytyapman, hatto ko'p narsaga biz birinchi marta endi ishtirok qilamiz va birinchi marta buni tatiymiz. Qolgani albatta raqib kim bo'lishidan qat'iy nazar harakat qilamiz. Tayyorgarlik davom etyapti. Tayyorgarlik rejasini qanday ishlab chiqdingiz? Yangiobod sport kompleksiga keldik. Birinchidan albatta Srednigorye 1100 metr tepaligida. Hozir mana shu 5 kun ozgina OFP o'sha jismoniy holatimiz tiklaymiz. Kimgadir o'sha sezondan keyin dam olishni qanaqa tiklanadigan, chunki yuklama albatta baribir futboldan ozgina uzoqroqdamiz va havosi ham, albattagi klimati ham, sharoiti ham yaxshi bu tarafdan va mashg'ulot qilyapmiz 2 mahal ertalab va kechga. Ertalab agar ko'proq jismoniy bo'lsa, kechga o'sha maydonda ko'proq texnik taktik tarafdan shug'ullanyapmiz, mashg'ulot olib boryapmiz. Juda foydali bo'ladi, chunki biz baqa birinchi marta kelmayapmiz, Olimpik bilan ham keldik. Zbor o'tkazganmiz, undan keyin yaxshi effekt sezganmiz va qolgan sport turlari ham chetda, taekvondo ham bor, paralimpiysklar ham bor, lyoqqa atletika ham ko'p sportchilarimiz chetda Olimpiadaga tayyorgarlik ko'ryapti va biz ham ular bilan chetdaligimizdan bitta oila va biz ham baribir mashg'ulotda o'sha kechki mashg'ulotda biz maydonda bo'lsak, atrofda ular ham shug'ullanib turadi. Bu ham o'ziga yarasha qanaqadir motivatsiya beradi yoki futbolchilar ko'ryapti, ular bizni ko'ryapti.
shu bitta maqsadda hozir yo'lga chiqamiz. Ilinjida bir-birimizga munosabat ham, hurmat ham har taraflama joyda. Bu ham bizga kuch beryapti, motivatsiya beryapti. Chunki to'g'ri, biz hali Olimpiadaga endi birinchi marta bo'lamiz. Ularni havosini hali sezmaganmiz, chunki birinchi marta-ku, baribir borgandan keyin ko'p narsani to'qnashib kelamiz. Bunaqa ekan, unaqa ekan degan narsaga. Lekin hayajon bor. Именно o'sha orzularimizdan bittasi va o'shda bo'lamiz. Inshaalloh nasib qilsin, biz ham har bir sportchimiz kabi o'sha pidestalga chiqib, bayrog'imizni yuqori olib chiqib, madhiyamiz yangrashini. Chunki biz men o'zimni aytadigan bo'lsam, o'ylaymanki futbolchilarimizdan xuddi shunaqa har doim o'sha Olimpiada bo'layotganda har sportchimiz uchun duoda bo'lardik. Qo'llab-quvvatlardik, переживать, muxlislik qilib va albatta g'alaba qozonganda qanaqadir boshqa tuyg'ular bilan qarardik. O'sha madhiyamiz yangraganda oltin medallar, shu narsani inshaalloh biz ham niyat qilganmiz, bizga ham nasib qilsin. Albatta oson bo'lmaydi, bu aniq. Bu faqat gapda bo'lmas kerak. Niyatimiz bor, maqsadimiz bor. Bu qolgani endi Xudodan nasib qilsa bo'ladi. Siz Fransiyaga borib sharoitlarni, bazalarni ko'rib qaytdingiz va nisbatan ertaroq Fransiyaga yo'l olyapti O'zbekiston olimpiya terma jamoasi. Umumiy Fransiyadagi muhit, tayyorgarlik qanday ekan, bazalardagi holatlar? Albatta, o'sha Osiyo chempionatidan kelgandan keyin deyarli bir 3 kundan keyin yo 4 kundan keyin ketdik. Chunki reja bo'yicha o'zi reglament bo'yicha ham o'sha menejer bilan bitta murabbiy, o'sha asosiy murabbiy kelish kerak, o'sha sharoit bilan ko'rishish kerak. Chunki ko'p jamoalar уже kelib ketgan ekan. Biz borganda Izrael terma jamoasi ham o'sha kuni kelgan ekan. Yaponiya 1 kun oldinmi yo 2 kun oldin kelib ketgan ekan. Murabbiy bilan o'sha menejer komanda ko'rdik, shaharchani ko'rdik. Chunki biz birinchi uchrashuv Parijda bo'ladi va Parijda shaharchada turamiz. Har bir sportchimiz kabi o'sha qayerda futbolchilar yotishadi, turishadi, qayerda ovqatlanishadi, sharoitlar ko'rdik. O'sha payt hali oxirgacha bitmagan jarayonda, umuman shaharchada ish olib borilayotgan jarayonda. Lekin ko'rib chiqdik, keyin 3 ta mashg'ulot maydonini ko'rib chiqdik. Endi qaysi biriga har doim o'zgaradi, o'sha har biriga borib keldik. Bittasi maydonni tayyor holatda edi, ikkitasi ish ketayotgandi. Sharoitlar normal, o'ylaymanki, albatta shaharchada endi biz o'rgangandek o'sha mehmonxonalarda spokойно tayyorgarlik ko'radigan darajada emas. Shaharchada hamma sportchilar bo'ladi, xonalari kichkina, o'ziga yarasha muammolar bor, yo'q emas. O'ylaymanki, hammamiz bitta sharoitdamiz. Ikkinchi uchrashuv birinchi o'yindan keyin Nantga boramiz. Bu ham o'ziga yarasha qiyinchilik tug'diradi, chunki baribir yo'l, har 3 kunda o'yin. O'yindan keyin ertasiga yo'lga chiqish kerak, poyezdda ekan, Nantga boramiz. O'sha obedda borsak, kechga mashg'ulot qilamiz, ertasiga yana o'sha o'yindan oldin mashg'ulotimiz bo'ladi va o'ynab yigit bilan yana Parijga kelamiz. 3-o'yin Parijda bo'ladi, yana shaharchaga kiramiz. Mana shu yo'l masalasi ozgina bizni qiynayapti, chunki Yigit birinchi uchrashuv ham o'shda o'ynaydi, ikkinchi uchrashuvda o'shda Nantda, keyin uchinchisida boradi. Mana shunaqa narsalari bor va birinchi uchrashuv shu soat 3 da. Havo tarafi ham balkim qanaqadir rol o'ynaydi, chunki hozir yoz, iyul yozgi issiq payti va namlik ham bitta baland ekan. Qaraymiz, o'shaning uchun biz hozir ertaroq boramiz, o'sha klimatga ham moslashish uchun. Qolganini aytayapman, hozir biz endi xayolimizda reja tuzyapmiz, lekin axir kelgandan keyin albatta qanaqadir nimalarga duch kelsa, o'shadan chiqib ketishga harakat qilamiz. Demak, qadrli do'stlar, 24-iyul kuni O'zbekiston terma jamoasining Ispaniyaga qarshi o'yini bilan tarixiy voqea bo'ladi. Ya'ni O'zbekiston olimpiya terma jamoasi futbol bo'yicha birinchi marta olimpiya o'yinlarida ishtirok etadi va mana shu yangi sahifani ochib beradi. Ko'ryapmizki, tayyorgarlik jarayoni yaxshi ketyapti. Yigitlar kayfiyati yaxshi ekanligini ko'rdik, kuzatdik, ular bilan ham suhbatlashdik. Olimpiya terma jamoamiz tayyor. Albatta hamma muxlislarimizga rahmat aytaman. Birinchidan har doim biz bilan qo'llab-quvvatlaydi. Biz ham qo'ldan kelguncha ularda ishonchini
oqlashga harakat qilamiz, har doim xursand qilishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, bu safar ham biz bilan birgalikda bo'lishadi, duoda bo'lishadi. Biz ham buni sezgan holda harakat qilamiz. Nasib bo'lsa, albatta xursand qilishga harakat qilamiz. O'shaning uchun sog' salomat bo'linglar, hech qachon charchamanglar, omad faqat. Biz ham albatta O'zbekiston Olimpiya terma jamoasiga omad tilab qolamiz, muxlislik qilamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasining o'sha yo'llanmani qo'lga kiritishi o'zi bir katta tarix. O'ylaymizki, mana shu yangi an'anani, davomiy an'anani boshlab bergan bo'ling va doimiy O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Olimpiadada ishtirok etib yursin va O'zbekiston futbol terma jamoasi, milliy terma jamoasi ham jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritsin deb qolamiz. Temur aka, Olimpiya o'yinlarida sizga omad tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat, charchamang.